Assalomu alaykum. Mana Surxondaryodan, Angordan akamiz Dinakord заказ qilishi uchun Dinakord keldi. Hozir ismlari kim edi? Ruslan aka. Ruslan akaga Angorga Kamoliddin akaning og'aynisiga. O'zlari. O'zlari Rossiyada hozir. Aka, charchamay. Aka, seni niyat qilgan akalar заказ qildirib oldirdik. Mana. Bu o'sha nima? Ha? O'zi revol qotadi. Reveri qotib, signali baland. Ko'pi mana shunaqa deb aldab nima qilayotgan ekan, bu unaqa emas. Mana hozir nima? 865 misol uchun. 865 bo'ldi. Minaki, o'chirib yoqamiz, hech narsa qilmaymiz, hech qanaqa knopka bosmaymiz.